Assalomu alaykum. Bugungi uchrashuvimiz qatnashchilari bugun 1-iyul 2025-yil Avtoagro Ko'rkul filialida mijozlarla uchrashuv tashkillashtirganmiz. Shu munosabat bilan sizlarni chaqirib turibmiz. Bu yerda biz ham kredit mahsulotlarimiz bilan tanishtirib o'tamiz. Xayr va muqaddas. Sizni kriptovalyuta qiziqish bildirganingiz 29.800 ming. Sizlar mahalla loyihasi bo'yicha 5 yil muddatida yillik 23% ustama haq to'lash sharti bilan kredit ajratamiz. Kredit ta'minot hujjatlari kafillik taqdim etasiz hujjatlarni to'liq taqdim etgandan keyin kreditingiz ajratib beriladi. Yusuf Valaylar Madiyalova chorvachilik yo'nalishi bo'yicha yashash manzili Yangiobod Muxiy Uvaisiy ko'cha 58-yil mol boqish sharoitida bo'lmoqda. Siz ham 50 million kredit olishga qiziqish bildirgansiz, 23% sizlar taklif etamiz. Kreditimizni hujjatlaringiz to'liq taqdim qilgandan keyin kreditimiz ajratib beriladi. Kredit ta'minot hujjatlari o'zimizdan to'g'risidagi ma'lumotnoma hamda mahalla bankiri bilan agentlik tavsiyanomasi kerak bo'ladi. Umurbek va Elmira Janobekova salat tuzlamalar va taom sotish yo'nalishi bo'yicha o'zingiz ta'kidlasangiz 5 million kredit olishga qiziqish bildirgansiz. Sizdan 23% ustama haq to'lash sharti bilan 1 yil muddatda kredit ajratib beramiz. Sizdan kredit ta'minot hujjatlari mahalla bilan tavsiyanoma kerak bo'ladi. Hokimiyat ham sizni hujjatlarni to'liq taqdim etgandan keyin